Bugun butun dunyoda aholi salomatligi xavf ostida turgan bir vaqtda oramizda, yonginamizda mutaxassislarning bergan tavsiyasiga, amaldagi karantin qoidalariga amal qilmayotganlar ko'plab topiladi. Tibbiyot xodimlarining bergan ma'lumotiga ko'ra, mutatsiyaga uchrashga moyilligi yuqori sanalgan COVID-19 virusi aynan odam gavjum maskanlar, yo'lovchi tashish avtotransportlarida tezroq va kengroq tarqalishi mumkin. Bu esa o'z navbatida yana barchani hushyorlikka chorlaydi. Samarqandda ana shunday karantin qoidalariga amal qilmayotgan haydovchilarni aniqlash maqsadida reyd tadbirlari tashkil etildi. Unda mas'ullar tomonidan qoidabuzar haydovchilarga karantin talablari yana bir bora eslatildi. Bugun yo'l transport hodisasining oldini olish hamda kamaytirish barchaning zimmasidagi mas'uliyat. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, transport vositalari texnik holat ustidan nazoratni tashkil etish bo'linmasi tomonidan transport vositalarining texnik holati o'rganilishi yuzasidan reyd tadbirlari olib borildi. O'z vaqtida texnik ko'rikdan o'tkazilmagan avtotransport vositalari egalariga nisbatan qonunda belgilangan tartibda choralar ko'rilishi haqida eslatib o'tildi. Aholiga transport xizmati ko'rsatuvchi tashkilotlarga tegishli jamoat transportlari ham tekshiruvdan o'tkazildi. Haydovchidan karantin talablariga nima uchun rioya etmayotgani so'ralganida, u quyidagicha javob berdi. Mana haydovchi transport boshqarishi va sababdan himoya niqobini bu ishdi, bu ishdi, bu ishdi, mayli, bu ishdi. Bu ishdi. 50 foiz sig'imda yo'lovchi tashib yilgan avtomashinangizda Transport vositalarining texnik sozligi dolzarb masala. Ushbu Nexia avtomashinasi shinalari yaroqsiz holga kelib qolgan. Simlari chiqib qolgan bo'lsa ham yo'lovchilarga transport xizmati ko'rsatib kelayotgani ma'lum bo'ldi. Qizig'i, ichi yo'lovchiga to'la mazkur sariq rangli avtomashina yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talabini bajarmay, to'xtamasdan harakatni davom ettirdi. Buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlardek, qochib qayoqqa ham borardi. U somonxonagacha ham yetib bormadi. Ushbu transport vositasi ham Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, transport vositalarini texnik holati ustidan nazoratni tashkil etish bo'linmasi xodimlari tomonidan tekshirilganda haydovchi haydovchilik guvohnomasini ko'rsata olmadi. Samarqand shahar Talabalar xiyobonida o'tkazilayotgan navbatdagi avtopatrullik davomida harakatlanib kelayotgan 30-250 GBA Dongfeng rusumli maxsus transport vositasini to'xtatib tekshirganimizda haydovchi haydovchilik guvohnomasi transport vositasini boshqarib kelganligi aniqlandi. Ushbu haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yildi. 2021 yilning o'tgan 6 oy mobaynida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari oqibatida 954 nafar fuqaro halok bo'lgan. Bu raqamlar har bir haydovchini ogoh qilish kerak. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.